Umuman bugun proyektni umuman qaytadan menga taklif beradilar. U yerda shu yagona darchani ham markazlashgan qilamiz u yerda. Umuman hamma qonun mana shu ZAGS bilan birga nima kerak bo'lsa, o'sha binoga bo'ladi. Ikkinchidan, mana biz to'ylar to'g'risida gapiryapmiz. Endi ZAGSning mudirasi faqat registratsiya qilib yurmaydi. ZAGSning ichida ham 200 kishilik to'y qilayotgan joy bo'ladi. To'yda qancha artist bo'ladi, qancha ichimlik bo'ladi, go'shti qancha, puli qancha va hokazo hammasini o'sha ikkinchidan to'y qilishdan oldin aytadi, qayerda to'y qilasiz? Mana shunday to'y qilsangiz biz sizga ruxsat beramiz. Bo'lmasa boring Toshkentda to'yingizni qilib keling deydi. Qaysi ZAGS yoki qaysi yoshlar yoki rayon hokimi biz qabul qilgan qaror bo'yicha to'y qilmasa, javobgarlikka tortamiz. U to'g'ri bo'ladi, noinsofchilik bizga Xudo taolo ham kechirmaydi. O'sha ZAGSda chiroyli qilib xavfsizlikni ta'minlab to'y qilib uyga olib borib beramiz. Unda ikkita kitob, to'rtta she'r o'qiydi. Faqat hali eshitmakon haligi artistlarni likkillagan ana davush, yevropacha qilgan haligi diskotekasi yo'q bo'ladi. Ashula aytadi, uni ashulasini tushunish kerak. O'yinga chiqadi, munojatga o'ynasin kerak bo'lsa. O'zimizni urf-odatimizga salgina men munojatni kesatib aytyapman. Sal bizga munosib o'yinga o'ynasin axir. Yechinmasdan kiyinib urf-odatimiz bilan ZAGSning mudirasi qo'l qo'ydimi? Boshi bilan javob beradi. Bir yerda noto'g'ri to'y bo'ldimi? Ketadi ishdan. Tamom. U